Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, shunoq uskalar asar demokratlari, Sirdaryo mol bozori, ona bosiga tayyor, ona bosiga yaqinlik video joylab qilamiz. Barchaga yaxshi kayfiyatda boshladik. Gap yo'q. Ona bola sigir mana baraka bo'ldi. Bolasi nima ekan aka? Novosya gap bor. Necha oylik? 12.300. 4 oylik bo'lsa, 12.300. 300 ga ketdi. Barakasi bor. Akalarim sotdi mana. Kim oldi aka? Islomovlar. Okay, barakasin bersin, yaxshi kun sog'ib ichinglar. Bermayapti. Ko'k sigir sotildi. 12.300 ga ketdi. Qatta-qatta gapiravering. Bizning mol bozorlar hozir ana bu yaxshi ehtimolda ham men xotirga Sizlarga bu ancha orzon ha, boshqa bozorlarga qaraganda. Hamma rozi bo'ladi. Xudo xolasa, xudo xolasa. Charchamanglar aka, bozor kayfiyatlari charchamang aka. Ormanglar, assalomu alaykum. Ona bola sotilyapti. Bolasi nima kechim? Urg'ochi. Urg'ochi necha kunlik? 1 oylik. 1 oylik urg'ochi. Nechinchi bolasi? 2-chi. 2-chi bolasiga ona bola sigir yeriga zo'r ha, xudo xolasa. Qayerim ona? Chinozdan. Chinozdan keldi. Qancha suti bor jonim? 7-8 kg mana yilini olamiz. 7-8 tutgacha tiniqlardan xudo xolasa so'raganlarga. Mana. Qancha so'rayapsizlar? 13.5 kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor qancha qildi? 12. 12? Molodets, molodets. Bozorlarni bersin, jiyan charchamaydi. Bir yil xayrli bo'lsin. Jiyan uzoq kelsin, xudo xolasa. Ona bolasiga sotildi mana qancha bo'lsa baraka bo'ldi 12 million 12 million 800 700 assalomu alaykum yaxshimisiz charchadim ona bola bolasi nima aka bolasi erkak bolasi novosya tinig'idan sotildi 12 million 700 o'sha barakasini bersin tinig'idan tovala olishdi Qolbek aka assalomu alaykum. Ona bola sotilyapti. Sotiladi. Bolasi nima aka? Bolasi buqa. Novosya zo'r mana. Tushki to'yga tinig'ini. Gap bo'lsa kerak. Nechinchi bolasi aka bu? Bu ikkinchisi. Ikkinchi bolasi Yebichi Tanijonim. Qayerdan mol aka bu? Bu Shotdi moli, Sirdaryo viloyati moli. Yebich Tanijonim so, bolasi Novosya ikkinchi bolasi. Kanalingiz nomi nima? Chinoz us. Chinoz us. Gap yo'q. Aka qancha uski beramiz? 80 so'm. 80 so'm. 80 so'm. Yebini olaylik. Jo'li bor. Yillari 30 so'm chiqdi. Ammo ko'rishlari? Yo'q. Aka qancha so'rayapsiz bunga? Narx qancha so'rayapsiz do'stim? 15 million kam bor ekan. Bozor 12 ani qisqa versiyasi. 600 sutga bolasini olsa, sizlar ham oladi. Bozorlarni bersa charchamaydi do'stim. Sigir, mana qora sigir. Birinchi 6.5 ga oldingizmi? 6.5 ga oldim. Mana 6.5 ga oldim mana. Bolasi bozorni yursam bo'ladi. Bunojincha gap yo'q. 6.5 bo'ldim. Kengisi ham narga olar. Yo'q, bo'lmasa. Ha, faqat bittasi oldim. Barakasin bersin, o'ga charchamang. O'g'illik chiqmadi. Bu olindi. Qancha bo'ladi? 14.300. 400. 14.400 ona bola sotildi. Bugun zo'r savdo bo'libdi-da. Mana 14.400 deb ona bola. Bolasi nima bo'lsa ekan-a? Ya, qancha ekan? Buni siz yo'qmi? 10.600 ga oldi. Oldi. 10.600 baraka bo'ldi mana bu. Zo'r bu ham mana. O'zingiz yozdingmi aka? Boshqa nima? Barakasin bersin, o'ga zo'r. Assalomu alaykum, hurmatli ona bola sotiladi. Bolasi nima ekan? Bolasi erkak. To'lidi suti bor. To'lidi. Necha oylik bo'ldi? Necha oylik aka? Birinchi tug'ishi. Birinchi bir oylik birinchi tug'ishiga mana yosh narsa mana. Ko'rdingizmi? 4 litr suti bor. Yebichlari ham. Suti yergash achchilu. Yegash aka. 4 litr suti shot mana ko'ram yilinlarni. Qayerda mol aka bu? Sirdaryo mol. Yebichi tanijoniga javob berasizlar. Kichkinagina. Kastalik qolsin. Mana. O'sha akamni olib kelibdi-da. Charchamay, charchamaylar aka mana.
qancha olasiz aka bu? 10 million kami bor. Bozor qancha qildi? 8.5 ga bermadinglar. Hurmatli aka ukalar, ona bolam yangi, yosh narsa ekan, mana bolasi. Uni ko'rishlari. Qiziqqanlarga telefon qo'yamizmi? Nomeringizni qo'yasizmi? Ayting. 90 li. 106 90 93 97 aloqasizmisiz? Shamshdek aka. Aka charchamanglar. Bozorlarni bersa kuningiz xayrli bo'lsin. Tushunam. Bola sigir sotildi mana. Bolasi qayerda? Bolasi. Ammo ola. Ha, o'rtadagi. Ha, o'rtadagi bo'ldi, o'rtadagi. Bolasi novvoscha, xudo xolasa mana. 3-chi qoringa. 3-chi qoringa. Qancha ketdi aka? 12. 12 million toza. Endi qancha sutga berdinglar? Sut 7 litr. 7 litr sutga. 7 litr sutga ketdi mana. 12 toza bo'ldi, xudo xolasa. Mana umumiy ko'rinishlari, etlari yaxshi, ha? Sizlarga ham ma'lum aka. Barakasi bo'lsa aka, yaxshi kun sog'inchilar. Charchamanglar. Assalomu alaykum, xormaylar. Ona bolasiga sotilyapti mana. Novvoscha bolasi. Necha oylik bo'ldi aka? 3 oylik. 3 oylik yebich tanajoni o'tgan. Mana nechinchi bolasi aka bu? 3-chi bolasiga ona bolasiga mana uni ko'rishlari. Sizlarga ham ma'lum. Yebich tanajoni qancha sutga beramiz aka? 7 ta. 7 ta sutga mana yerlarni qo'laylik bo'y jon. Yetsa sutga yillardan tashlab orqadan ko'rinishlari. Qiziqqan ko'larimizga ona bola olaman deganlarga sizlar ham ol bozorida. Mana etlar ham zo'r ekan. Qancha so'rasiz aka bunga? 15 million kami bor. Bozor narx qildimi? 14 ga bermadinglar. Maladis. Olaman degan akalarimizga kelaverasizlar mana. Nomer qoldiramizmi? Sotib olasizlar, keling tani. Charchamang, bozorga kelsa kuningiz xayrli bo'lsin. Shep yaqib o'tam bu tomonga. Ona bola sigiri zo'r bu tomon degan. Bolasi nima aka? Qochi, qo'yib yuborib suraydi, ha? Bola surg'ochi. Ha, 1 haftalik. 1 haftalik. Necha? 12 ga berib yuboraman. 10 ni so'rayapsiz, 12 ga berib yuborasiz. Maladis. 12 bo'ldi. Bozor narx qildimi? 10 million dedi. 10 millionga bermadingiz. Nima nima? Gap yo'q. Ona bola olaman degan akalarimiz mana kelaverasizlar mana. Qancha suti borsiz buni? O'g'iz ham ketdi. O'g'iz ham ketmagandi hali. Ha, bir soqqa 10 litr su beradi. Gap bor, ranglari oligina. Ha. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz. Yilingiz Yangobod. 91-lik. 91-lik, ha? 509. 86-92. 86-92 aloqa chiqsa mana shu ona bola sigir sotiladi, xudo xolasa bolasi urg'ochi. Shu akam sotadi. Aka charchamang, bozoringizga kuningiz xayrli bo'lsin, aka. Ey, vayda men buraya Assalomu alaykum, hormaylar, ona bolasiga sotilyapti bolasi. Novvoscha, gap bo'ldi. Necha oylik? 4 oylik. 4 oylik, yebichchi tanajoni. Aka 200% javob. Javob. Nechinchi bolasi aka bu? 4-inchi. 4-inchi bolasiga novvoscha. Ona bolasiga sotib qayerim ol aka? Sirdaryoni. Mesim ol. Mana ko'rishni olamiz. 4-inchi bolasiga novvoscha. Ko'rishlar. Aka qancha suti bor? Vaqt ketmaydi, xudo xolasa. 10 litr suti berishar ekan. Yilini olyapmiz jon. 10 litr suti berasiz, xudo xolasa. Aka qancha so'rayapsiz menga? 15. 15 million kami bor. Qancha qilasiz? 10 million 800. 10 million 800 ga bermadingiz. Bolasi novvoscha ekan. Qiziqqanlarga mana shu sigir olaman degan nomer qoldiramiz. Ha, qoldiram. Qayting nomeringiz. 99. 99 di. 820-93-93 820-93-93 İsminiz? 94-93-94 Ha, 93-94 eken İsminiz? Eldor Eldor eken alaka çıkarsa bana şu ona bola sotladı, bolası ne olsa Okey, bozorunuzu versin, gününüz hayırlı olsun, okey, çerçemeyin Assalamu aleyküm, hormeyin Gapır turindiz Ona bola sotladı, bolası? Bolası urgaçı Urgaçı, neç günlük oldu? 7 günlük oldu, ha Neçinci bolası? 3. bolası 3. bolası, ona bolası gir bana Qayerim ol aka? Oqqo'rg'ondan keldi. Yeb ichi tanajoni sut berishlari ayb nuqsoni yo'q. Qancha sut beradi to'g'ri? 8 litr suti bor. 8 litr suti berishar ekan mana yeb. Voy jonivor, us yillari o'lib ketibdi. Mana yerni olamiz. Ona bola sigir. Etlari ham zo'r ekan. Bola surg'ochi. Qancha so'rayapsiz bunga? Qanaqa bo'l? 15 so'rayapman. 15 million kami bor. 13 million qilyapti. 13 million qilyapti. 13 millionga berishmadi. Qiziqqan ko'larimiz ona bola olaman deganlarga sizlarga kelaverasiz. Xudo xolasa zo'r sigir chiqdi bugun. Telefon qoldiramiz tog'a. Telefon ishlatmayman-da. Ishlatmaysan. Bo'ldi, bo'ldi. Qarsa bilan aytaman, ishlatmayman. Bo'ldi, bo'ldi, tog'a. Tog'onda bozoringiz bersin, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin. Ama ona bola sigir sotildi 12.450. 12.450 sotildi mana.
molasi mazza qiyapti. Oka barakasini bersin charchamanglar. O keyingisi oka, keyingisi. Bu yo'q. 12 bilan 12 yarim bunis. Bunis 12 yarim ekan. Bu bolasi nima bo'lsa ekan. Ona bola baraka bo'ldi. 87 bo'ldi. Barakasi bersin, akalar savdo qildi mana. 8700 ga ona bola ketdi. Bolasi urg'ochi ekan-a. Bolasi urg'ochimi? 87. Barakasini bersin akalar. Assalomu alaykum hurmatlar, ona bola sotiryapti. Bolasi urg'ochi ekan-a? Necha oylik bo'ldi? 3 oylik. Nechinchi bolasiz? 3-chi bolasiga ona bolasiga qayerim oldi? Chinozdan. Chinozdan keldinglar. Yeb ichishiga xudo xolasi. Bola eng arzon sotadi. Arzonchilik. Arzonchilik edi qo'yiz. Ona bolani zo'rlar Chinozdan kelishdi. O'zini ham videoga. Mana. Rikaz olayotdi. Ay so'rasa buni. Narx qancha? 14 million kami bor. Qancha usti bor? 16 tisi jo'tana, 16 tisi. Bozor narx qildimi? 11.5 qo'ssiz qolsa. Assalomu alaykum, hurmatlar. Mana ona bola olaman deganlarga rangli qora tinig'idan xudo turibdi. 11.5 berishmadi. Qo'yinglar endi, tanimasang aka. Aka bozorlar savdo qilmaysan, qo'lda ushlab bosib-bosib yozib bosinglar aka. Ishlarni ko'rar ekanmiz. Mana. 4-chi bolasi aka. Aqolda gapirib yuborsa, o'zlarga ona bola sigir zo'rlar. Hurmatlar, assalomu alaykum. Mana ona bolasiga sotib bolasi nima ekan, jiyan buni? Buni ajib. Bolasi. Bolasi mana. Necha oylik bo'ldi bolasi? Qanchaga bo'ldi? 10 oylik bo'ldi bolasi. Mana. 8 oylik bo'g'oz ekan o'zi onasi. 8 oylik bo'g'oz, bolasi 10 oylik. Mana qayerim ola? Gulistondan yeb ichishlari tanijoni javobi? Usti bormi yo'q ushtirishda? Usti yo'q hozir. Qiziqqanlarga ola bola olaman deganlarga bo'g'oz sigir oldi bolasi. Qani so'rasizlar? 17.5 kami. 17 million kami bor-a? 17.5 kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor endi. Ha? Bola ichida qatta. Yo'q, tekin ketadi. Mana. Mana akamiz biladilar mana akaga. Ko'ringchi. Aka tegdim ichida. Ani. Mana akamiz biladilar mana ani. O 8 oy labida turish kerak-ku. Tegmadi? Bor ekan, ana akamiz aniqladilar. Bor ekan. 7.5. Bor, bor. 7 oydan oshiroq ekan-da. 8 oy emas, 7 oydan oshigan ekan. Mana tishlarni ko'rishyapti. Inan o'zimi? Bunga tegadiganini aytgan. Buni o'zimi? 12 kam. 12 kam bor ekan tushadi. 17.5 kam bor. Malades. O'ziga, o'zing so'zlarga 12 kam bor deyapti. Qizqalarga telefon raqam qoldiramiz, aytib bering. 77 yil, 255 255 14.24 aloqa chiqasizlar, mana shu ona bola sotiladi xudo xolasi. Hurmatlar, assalomu alaykum, ona bola sotilyapti mana. Bolasi nima ekan do'stim? Urg'ochi ekan. Urg'ochi necha oylik bu? 6 oylikdan 6 oydan oshgan, qayerim bo'ldi? Bax. Bax, Sirdaryo viloyati Bax shahri mana. Ona bola nechinchi bolasi? Ikkinchi qornida o'zbek. Qornida yana bora? O'zi bu birinchimi, qornida ikkinchisi mana. Ko'rsonglik. Yeb ichishlariga tanijoniga javob berasizlar. Qancha usti bor turishda, yo'qmi? Mana erta kech 5 turishga bo'lgan. Bo'g'oz ekan, mana. Yana 5 turishga javob berishar ekan. Qancha so'rasizlar narxi? Narx qancha so'rasiz? 13.5 qo'yibdi. 15 so'rayapman. 15 so'rasizlar. Yeb ichishlari jonso, bo'g'oz sigir, yonda bolasi bilan. Yutib bo'lyapsizmi? Aylantirib qaryapman.
Qiziqqanlarga telefon qoldiramiz do'stim. Ayting nomeringizni. 90lik. 686. 67. 97. 97. Ismingiz? Abror galoqa sabab ona bola sotlar xudo qol. Do'stim charchamay kuniz xayrli bo'lsin, bozoringizga bersin. Orbelar assalomu alaykum. Ona bola sotib olasiz. Bolasi? 7.5 bo'libdi ona bolasiga. Bolasi nima ekan? Urg'ochi. Urg'ochi. Nechinchi bolasi bu? 4-chi bolasi. 4-chi bolasiga ona bola 7.5 qoyapti. 7.5 million qilyapti. 8.5 so'rayapmiz. Qayer mol? Sayxonobodda mol. Sayxonobod yeb ichishi? Yo'q, bir hafta. Bir haftaga yo'q. Qancha suti bor? 6 litr. 6 litr sutga berishadi. Yerlar hamma ishlaydimi? Yerlar hamma ishlaydi. Necha oylik bo'ldi bolasi? 2 oylik. 2 oylik mana bola sigir mana. 8.5 so'rayapti. 8.5 so'rayapti, 7.5 berishmadi. Mana bola. O'zimiz jaydari emasmi sigirlar? Ha, jaydari. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi? Nomer yo'qda, telefon yo'q. Telefoningiz yo'qmi? Do'stim, bozoringiz bo'lsa unda charchamay kuningiz xayrli bo'lsin. Mana ko'p bozor avjida bo'yapti. Bozor xudo qolsin.